Assalomu alaykum qadrdonlar, barchalaringiz sog' omonmisizlar. Bugun sizlarga moskitning setkani, chirigan, uzilgan setkasini alishtirishni ko'rsatamiz. Juda bir foydali. Uy sharoitida o'zlaringiz ham alishtirib qo'ysalaringiz bo'ladi. Hozir buni qo'ldan kelgancha sizlarga ko'rsatib, qanaqa qilinadi shu narsani ko'rsatib o'tamiz. Shunda boshlaylik. Xullas, ikkita setka bor. Setkalari uzilib ketgan, mana bunaqa skotchlarga yopishtirib ishlatib yurishgan. Hozir endi sezon kelyapti, pashsha chivinlarni yangilash kerak. Xullas, chirib ketgan setkalar. Buni hozir man bittasini chiqarib oldim, ikkinchisini ham chiqarib tayyorlab olamiz. Shundan keyin yangi setka olib kelganman. Shu setkani sizlar bilan birgalikda tortamiz. Buni burchaklarini mana bunaqangi o'zini rezinasi ushlab turadi. Bu juda nima deydi, oson narsa, unaqa qiyin narsa emas. Hozir sizlarga buni burchaklarini rezinkalarni olib qanaqa qilib qaytarib qo'yiladi, shuni ko'rsatamiz. Stolni ustida qiyinroq, shu sababdan uni yerga qo'yaman. Osonroq bo'ladi, sal sizlarga ham ko'rsatishimga udobniy bo'ladi. Hozir mana hozir operatorga joylashtirib ishni boshlaymiz. Birinchi bo'lib buni eski setkasini olib tashlaymiz. Rezinkalarni tortib chiqarish juda oson. Qo'lni chiqarib olamiz rezinkalarni. Mana rezinalarni chiqarib oldik. Setkasini ham joydan yopib olamiz. Mana eski setkasi. Bu endi ishlamaydi, bunga yani yangi setkani tortish kerak. Yangi setkani tortish shunaqa qiyin emas, juda oson. Uy sharoitida bemalol o'zlarini tortsalaring bo'ladi. Hozir setkani razmeriga kesib qo'yamanda, yaqinroq sizlarga ko'rsatishga harakat qilaman. İşte. Mana do'stlar, setkani razmeriga to'g'ri olib keldim. Oshiqcha zapas bilan qilingan, o'tkazgandan keyin oshiqcha beshta joylarni kesib olib tashlaymiz. Hozir endi buni rezinasini qaytarib o'tkazishni ham boshlaymiz. Buning uchun bizga o'zini buni roligi bor, roligi kerak bo'ladi. Hozir roligini olib kelaman. Mana shu joylarga rezina tushadi. Bu roli bilan qilinadi. Roli bilan qilinganda sal osonroq chiqadi bu narsa. Shuning hisobiga hozir roligni olib kelamiz. Roligimiz ham shu joylarda bo'lishi kerak. O'tgan yili ishlatganmiz, hali bu sezonda roliklarni ishlatmadim. Rolik. Bizda rolik topilmayapti. Roligimiz topilmadi rolik. Endi nima qilamiz? Rolik yo'q deb kutib o'tirmaymiz. Yo'q, oqtarib bir joyga chiqib ketmaymiz, iloji yo'q. O'zimiz o'ylab bir narsadan yasaymiz rolik. Bu qiyin narsa emas, buni roligini yasas. Hozir nima qilsak bo'ladi? İşte bu profilni olamiz uni. Tak, yana bizga nima kerak bo'ladi? Shayba. Ikkita shayba. Bu mana bitta bo'lgaykan. Bo'ldi, mana mana shulardan. Короче, rolik tayyorlaymiz hozir. Juda bir oson. Naqa qiyin bo'lmaydi tayyorlash. O'rtada mana roligimiz ham tayyorladik. Ispaniya tilida qolgan uchlaridan, haligi oshiqchasini kesgan uchlarimizdan ikkita shayba, bitta bolt gayka bilan ikkita mana samolyot qatiribmiz.
Bo'ldi, shu bilan roligimiz tayyor bo'ldi. Bu sotiladigan roliklardan ko'ra ancha mustahkam chiqdi, o'zimga yoqdi bu. Vechniga bo'ldi deb o'ylayman. Bo'ldi, ishni boshlasak bo'ladi. Shu burchakdan boshlaymiz. Qani, o'zimiz yasagan roligimizni ham bir prova qilib ko'ramiz. Bu xonada qanaqa ishlaydi. Dostlar, mana setkani tortib oldik. Mana bunaqa qismlari ham kuyib, sinib ketibdi. Shu joylarini ayirib qo'yamiz. Shu yangisiga. Yangisi mana ko'rinishda. Shuni olib, eski o'rniga qaytarib atırtma. Ozi bular uzoq xizmat qilmaydi, shu bir sezonda kuyib ketadi. Endi menga anaqangi ruchkalari bor. Şu güçkelerini katırıp koyalımız.
Ana bu şeyde gel kısmı. Setkamız tayyor. Oborib joyiga klient solib qo'ysa, shu bilan bo'ldi. Juda oson, bunaqa qimmat qiyin ish emas, o'zlari bemalol araştirib qo'ysalar bo'ladigan narsa. Mana qo'lga kelgancha ko'rsatdik. Hozircha shular, e'tiboringizga rahmat. Sog' salomat bo'ling.